Butun respublikamiz bo'ylab dendrologiya bog'lari tashkil etiladi. Prezident ushbu xayrli ishni boshlab berdi va daraxt ekdi. Yashil makon bu hayot va kelajak. Mana shu ekkan bog'larimiz 1000 yillardan keyin bobolarimiz ekkan daraxt deb aytiladi. Mana shu bobolarimizga munosib ish qilyapmiz. O'zbekistonni mintaqaviy ta'lim hubiga aylantirish bo'yicha choralar davlat rahbari huzurida oliy ta'lim tizimini yanada takomillashtirish masalasi muhokama qilindi. Byudjet mablag'larining kamida 50% ustuvor yo'nalishlarga sarflanadi. Iqtidorli xorijlik talabalar uchun 5 nafargacha o'sha grantlar berish tizimi, stipendiyalar berish tizimi. Dunyo hamjamiyatini hayratga solishda davom etayotgan Islom sivilizatsiyasi markazi. Bu yerda asrlar, bir necha ming yillar davomidagi tarix namoyon etilgan. Menimcha bu markaz nafaqat tarix haqida, balki kelajak haqida hamdir. Haftaning shu va boshqa muhim voqealari tafsilotini yakshanba oqshomida Yangi zamon dasturida tomosha qiling.